vacib bo'lgan paytda biladi-yu, o'sha payt masalan bir inson namoz o'qarsa, qanaqa bo'ladi? Masalan, tahorat olib uzr qilmasdan. Qazosini o'qiydi uni. U namoz namoz emas. Betahorat namoz o'qigan bo'ladi-da, qasddan o'qisa kofir bo'ladi. Qasddan. Esdan chiqarib qo'yib o'qisa gunohkor bo'ladi. Ya'ni esdan chiqargani gunohkor bo'lmaydi. Esiga tushsa qaytadan o'sha namozni o'qib qo'yadi. Qasddan o'qisa kofir bo'ladi degan hadislar bor-da. Tahorati yo'q bo'lib turib ataylabdan bo'laveradi deb o'qsa, farzni inkor qilgan bo'lib qoladi-da. Shuning uchun tavba qilish kerak. Jaholat bu joyda uzrmi, uzr emasmi alohida masala. Lekin tahorat farz. Namozda 12 ta farz bor, tashqarida 6 ta, ichkarida 6 ta bizning mazhabga ko'ra. Shuni bittasi tahorat. Tahorat 2 xil bo'ladi. Kichkina tahorat bor, katta tahorat bor. Kichkina tahorat oddiy tahorat. Ha? Bet-qo'lni yuvish, boshga maxs tortish, oyoqni yuvish. Katta tahorat g'usl vojib bo'lgan odamlarga. G'usl vojib bo'ldi. Masalan, ayol kishi hayzdan poklandi, erkak kishi ihtilom bo'ldi, shu bilan unga g'usl vojib bo'ladi. G'usl vojib bo'ladi. U endi kichkina tahorat bilan namoz o'qiy olmaydi. G'usl qilish kerak. G'usl ikkita farzi bor g'uslni. Birinchisi og'iz burunni chayqash kerak. Achishadigan darajada. Ikkinchi farz nima edi? Badanni hamma yo'g'iga suv yetkazish kerak. Hattoki ikkita sochchi o'rtasida quruq joy qolmaslik kerak. G'usl farz.